Kelayotgan kasallarni judayam ko'plari o'sha senga jin kiribdi, sehr qilingan. Siz ham shunaqa gap eshitdingizmi? Eshitdingizmi shunaqa gap? Eshitdingizmi? Qo'rqdingizmi, qo'rqmadingizmi? Qo'rqdingiz, jin qanaqa ekan, qanaqa kirar ekan, men bilan birga yashayaptimikin? Kechalari uyqusizligingiz battar ko'paydimi? Iltimos, insonni ilma teshik qilib yaratmagan bo'lsa kerak Xudo. Insonni hamma joyi butun dur qatdan kiradi, qatta eshigi bor. Unaqa deb qo'rqitish kerak emas odamlarni. O'zi bu kasallik shunaqa og'ir kasallikki, ular ishlamaydi. Mana bugun ikkita erkak murojaat qildi. Yaxshi emas ular yuzini ko'rmayman. Yuzini ko'rganimda men chidolmas edim, yuzlariga qaramas, chunki yig'lashdi. Chunki yig'ladi ular. Mana Xudo turibdi, yig'ladi ular, yig'latyapsizlar. Jinkirdi, jinkirdi, sehr kirdi, sehr qilishibdi. Qanaqasiga u narsaga odamlarni ishontirish kerak. Bismillohga ishontiringlar. Mayli, mani kasbim, man psixiatrman. Man uxlamasa, o'sha miyada uchqur o'zgarishlar bo'lsa, dori berib uxlataman. Mana shu dorilarni ham yozishga qonuniy haqqim bor. Reseptsiz bermaydigan dorilar bor. Lekin sizlar bitta yaxshilik qilinglar. Shu kasal bo'lgan odamga bitta yaxshilik qilinglar, tuzalasan. Mutaxassisga bor deylar. Nimaga biz sizlarni ishlaring qilmaymiz, odamlarga da'vat qilmaymiz, boshqa qilmaymiz. Ular esa biz ishimizni qilishadi. Ya'ni psixiatrik muammolarni jin kirdi, sehr kirdi, ishinga qilingan, uyinga qilingan, uyda bo'layotgan bo'lsa, uyinga qilingan uchun uyga kira olmayapsan, ishda bo'layotgan bo'lsa, ishinga qilingan uchun ishda qila olmayapsan. Shunaqami? Shunaqa deyapti. Ya'ni aytmoqchimanki, iltimos, Ka'batullohga borib kelganchalik balkim savob olarsizlar, balkim deyman, men aytora olmayman. Qo'rqitmanglar odamlar. Mana shu sahr kasali bor odam qiynaladi, rak kasali bor odam qiynaladi. Lekin ishlaydi, vahimaga tushgan ishlamaydi. To'g'rimi? To'g'ri, bir joyimiz og'rimaydi bunda. Lekin baribir ishlashga anomiz bo'lmaydi, aktivnost yo'qoladi bizda. Yaqinroq o'tiring, mayli.